Hammanglarga assalomu alaykum, mani obunachilarim. Va nihoyat Instagram sahifasida ham 2 millionta bo'ldik. Sizlarni поддержка nglar bilan 2 millionni ham bosib o'tdik. O'rtoqlar, men niyat qilib kelardim. Obunachilarimdan biriga o'zimni shaxsiy avtomobilimni sovg'a qilaman. Nimalar qilyapsiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Nima harakat? Men eski mashinamni obunachilarimdan bittasiga sovg'a qilmoqchi edim. Obunachilarga. Ha, Zentrani. Unaqa bo'lsa, Achchiq osh premium markazidan sizga ikkita BYD beramiz. Yo'q, e? Obunachilarga berasiz. Uni nima qilish kerak u uchun? Shartini o'zingiz aytasiz. Sharti, xullas, o'rtoqlar, menga obuna bo'lasizlar va premium achchiq oshga ham obuna bo'lasizlar. Va kommentariyada 5 ta do'stinglarni belgilaysizlar, shu videoga like bosib, shu videoni istoriyalarga repost qilasizlar. Ko'proq do'stinglarga yuborsanglar, yutish imkoniyatinglar ko'proq bo'ladi. Shartlarni bajaramiz. Keyingi videoda keyingi shartlarni tushuntirib o'tamiz va g'olibni bittama-bitta aniqlaymiz.